حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. İslomning 5 ustunidan biri Ramazon oyida roza tutishlikdir. Roza tutish jismoniy jihatdan qodir bo'lgan musulmonlarga farz hisoblanadi. Bu videoda biz rozaning ilmiy isbotlangan foydalari haqida so'z yuritamiz. Kuzatuvlar natijasida inson organizmidagi yallig'lanish jarayoni, yurak kasalligi, saraton, artrit kabi surunkali kasalliklarning kelib chiqishiga sabab bo'lar ekan. Yaqinda o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, roza yallig'lanish jarayonini kamaytirish, shu bilan birga sog'liqni yaxshilash xususiyatiga ega bo'lib chiqdi. Ilmiy tadqiqotlarning birida 50 nafar sog'lom, o'rta yoshli odamlarga bir oy mobaynida ochlik e'lon qilishgan. Hamma odamlarda sezilarli darajada yallig'lanish jarayonining kamayishi kuzatilgan. Xuddi shu kabi samarani boshqa bir tadqiqotda ham guvohi bo'lishgan. Unda odamlar bir oy muddatni 12 soatdan och holatda o'tkazishgan. Hozirgi kunda yurak kasalliklari o'limning asosiy sababi hisoblanadi. Barcha o'limlarning 31.5% sababi yurak kasalligiga to'g'ri keladi. Roza yurak qon tomir kasalliklarining xavfini kamaytirishda eng samarali usul hisoblanadi. 110 nafar semizlikdan og'rigan bemorlarni shifokor kuzatuvi ostida 3 hafta roza tutishgani ilmiy tadqiqotlarda kuzatilgan. Olimlarning kuzatuvi bo'yicha bemorlarda arterial qon bosimi pasaygani, shu bilan birga qonda 3 glitserin va xolesterin miqdorining kamaygani kuzatilgan. Boshqa bir tadqiqotda 4000 dan ortiq qatnashuvchilarda yurakning ishemik kasalligi bilan chalinish xavfi va yurak kasalliklari bilan birga mashhur qand kasalligi bilan chalinish xavfi ham pasayishi kuzatilgan. Hayvonlarda o'tkazilgan tajriba shuni ko'rsatdiki, ochlik nafaqat miya faoliyatini, balki uning tuzilishiga, ya'ni yangi nerv hujayralarini paydo bo'lishiga, shu bilan birga miyaning kognitivlik xususiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, ochlik o'sish gormonining ishlab chiqarishini kuchaytirar ekan. Bu gormon oqsil tabiatga ega bo'lib, bo'y o'sish, moddalar almashinuvi, vazning kamayishiga, muskul faoliyatiga ta'sir ko'rsatadi. 9 nafar erkaklar orasida kichik tadqiqot o'tkazilib, ochlikning 2-chi kunidayoq ularda o'sish gormonining 5 karra ko'payganini kuzatishdi. Boshqa bir tadqiqotlarni olib borgan olimlar roza qarish jarayonini kechiktirib, uzoq va sog'lom hayot kechirishning samarali usuli ekanligini aniqlashdi. Bir tajribada har kuni och qolgan kalamushlarda qarish jarayonining sekinlashganligi va och qolmagan kalamushlardan 83% ga ko'proq yashab qolganliklari qayd etilgan. Yana bir kalamushlarda o'tkazilgan tajribada ochlik o'simtalarni paydo bo'lishining oldini olgani aniqlangan. Ochlik xuddi kimyoterapiya singari samarali. Shuningdek, hech qanday salbiy ta'sir qilmaydigan vosita ekanligi aniqlandi. Ko'pchilik musulmonlar roza tutishga qiynalishlarini aytib, nolishadi. Ular rozaning aql-idrok, tana va qalbga foydalari haqida bilishmaydi. Alhamdulillah deb ayting. Albatta Robbim men uchun nima yaxshiroq ekanini bilguvchiroqdir. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing, obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.